Брат, nechi pul puli bor buni? 10 millionda o'ynayverasizmi? O'ynayveramiz. Ishtonsiz Toshkentgacha yurishdan ham o'ynayveramiz. Yutqizib. Aka ukalar, tanatish hojam, aka ukalar bekorchi bo'lgan bu aka ukalar, cho'kalar, tozalarini. Qo'lda yana turib bitta jonivor. O'ta tez, aka ukalar. Xudo xohlasa, yana bitta bekorchi qilib beramiz, tomosha qilasizlar. Voy joningdan. Mana cho'jalar, aka ukalar. Voy красавчик. Mana, aka ukalar. Aka ukalar. Voy joningdan. Красавчик. Voy jonivor. Tomosha qilib va maza qilib, полоса lariga cho'p tozada jonivor. Voy красавчик. Aka ukalar, kundan hozirgi holati 5 kilo bo'lib qolibdi jonivor ham. Aka ukalar, xudo xohlasa, dumi bilan bo'ynida qoldi. Yaxshi summada o'ynayman degan ishqiboz chiqaverasizlar aloqaga. Yaxshi pul ko'tarib o'ynaydi, aka ukalar. O'ta kaltaklari ham, yuruvlari ham o'ta молодец bu xo'rozda, aka ukalar. Tomosha qilib va maza qilinglar jonivorni. Voy красавчик. O'ta polvon, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Voy красавчик. Summasini qizig'i yo'q, to'lov to'lab olsa, aka ukalar. Voy jonivor. Aka ukalar, ko'kbo'rini tomosha qilib maza qilib, yo 5 kilo 300, yo 5 kilo 200 bo'lib qolibdi, красавчик. Tomosha qilib maza qilib, formasini ham ko'ringlar. Voy joning sog' bo'lsin. Haqiqiy qirol bu. Aka ukalar, yaxshi pul bo'lsa beraman, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana jonivor. Voy красавчик. Voy joning. Voy красавчик. Mana ukalar bor. Assalomu alaykum, aka ukalar, parvozlar. Cho'jani ko'rib tomosha qildi. Tanachi ko'rdi o'g'li. Muhabbat cho'jasi. Mana pixlari 4 kilo 100 da. To'nni ham ko'ringlar. Tomosha qilinglar. Toza nima deyapti, aka ukalar? Haqiqiy badanchi, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Cho'ja, aka ukalar, medal qo'yadigan cho'jada. Voy joningdan. Voy красавчик. 5 kilo bo'ldi, aka ukalar. Tomosha qilib maza qilib, uni puli arzonchi emas, o'ta qimmat. Ukalar, mana cho'ja. Voy jonivor, ay jonivor. Cho'jani tomosha qilinglar. Voy joningdan.